Xotirjam bo'lsin. Butun dunyo bo'yicha eng salobatli inson bo'lsin. Alloh bilan doimo bog'lanib tursin. Allohdan bir zum chetda qolmasin. Ana shunda inson haqiqiy mo'min bo'ladi. Haqiqiy zokir bo'ladi, haqiqiy banda bo'ladi. Bandaligini tushunib yetib, Robbisini robligini anglagan bo'ladi. Ana shu haqiqatdir. Chunki Alloh bandani yaratib qo'yib bor ketaver demagan. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohni nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohni zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohni zikri bilan qalbi bog'liq bo'lishi kerak.